Shu tortni achchiqqina choydan qilganimga ishonasizlarmi? Ishonmasanglar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Shunaqa yumshoqqina, betida o'xshab chiqadigan mazali tort tayyorlaymiz. Bismillah deb achchiq choy damlab olib qo'yamiz sovutishga. 3 ta tuxumimizni yaxshilab oppoq ko'pik bo'lgungacha mikser qilib olib, shakarimizni solib, yana aralashtirib olamiz. Ketidan choy, yog', mizaga разрыхлитель solib, elab olamiz. Qoshiqda aralashtirib olib, kakao solib, yana aralashtirib olamiz. Shunaqa однородный massa hosil bo'lishi kerak. Qolipimizga folga o'rab, massani solib pishirishga jo'natamiz. Pishib chiqqan корж larimizni sovigandan keyin uchga bo'lib olamiz. Krem tayyorlab olamiz. Kremiga xona haroratidagi Smaylo saryolari va сгущенное молоко ni solib, yaxshilab венчик da aralashtirib olamiz. Kremimiz tayyor. Корж, krem, корж, krem qilib ketma-ket terib olamiz. Ustini xohishga qarab bezatamiz. Men ichidan крошка olib qoluvdim. Крошка larni chetlari bilan yopib chiqib, o'rtasiga ganash qildim. Shunaqa mazali tortimiz tayyor bo'ldi. Yoqimli ishtaha, albatta, tayyorlab ko'ring. Retsept yoqqan bo'lsa, layk bosishni unutmang.